Shobir aka, chekkaga oling, rol bilan qayerga ketyaptilar? O'zi chekkadamiz, Bo'ldi. aka. Xo'p, u aka nimaga ko'tarib olgan uni? Bu Tracker облицовка bilan 12 ta облицовка lar скидка ketyapti. Ha, nech pul? 650 mingdan sotilgan облицовка larimiz 430 mingdan qilib beramiz. Bizni nomimizdan chiqsa 430 mingdan. Bundan tashqari barlar ham bor ekan, Malibu bar. Malibu barlarimiz 110 dollardan qilib beryapmiz. 110 dan bunga tushadigan roli bormi? Unga tushadigan Malibu rollarimiz ham bor. Mana ular endi, bular. Bu nech pul? Bular 110 dollar. Rol ham yomonlar ekan, a, Mers ham bor, yana qanaqalari 30 bor? xildan oshiq rollarimiz bor. Yo'q, a? Hozir Mers bilan bunaqa mana u qaysi edi aka? Cadillac. Cadillacda. Ana shu BMW nech pul? BMW 180 dollar. 180. O'zini rolini ham olib qolaverasiz, O'zini olib rolini kelsa olib ustiga. qolaveramiz. O'zimizda установка xizmatlari ham bor. Xo'p, bundan tashqari aksessuarlarimiz, Aksessuarlarimiz, Любой. Bankali antennalarimiz, undan tortib pultimiz, mejgar pultlarimiz, videoregistrator. Mana bu nechi edi? Magical pult oxirgisi kelgan. 909. Nech pul bu? Ular 210 dollar qilib beramiz. 909. Bu hali misol Gentraga qo'ysa, kelsa o'zi ochilib yopilaveradimi? Ha, yaqinlashsangiz ochiladi, uzoqlashsangiz o'zi qulflanadi. Ana shu zo'r ekan, a? Запаска sini ham shunaqami yo? Запаска si ham shunaqa ekan. Ikkovsi ham. Aha. E, gap yo'q. Bularchi? Bular videoregistratorlarimiz, полный ekranli, antiradarlarimiz, Narxlarini ayting. Antiradarlarimiz, inspektorlarimiz bor. 160 dollardan qilib beryapmiz. 77 Neo onlaynlar bor, 145 dollardan qilib beryapmiz. Усилитель kolonkalar ham Litr bor. kolonkalarimiz ham bor. Eng kerakli hozirgi kunda monitorlarimiz ham, 30 xildan oshiq monitorlarimiz ham bor. Xo'p, monitor. Endi чехол larni bitta ko'rsak, чехол larimiz ham оптом deyapsiz-u, arzon dedingiz. Чехол larimiz любой magazindan arzon. Xo'p, qaysini narxini aytib o'tib ketamiz Mana endi? Чехол larimiz, universal чехол larimiz bor, 750 ming so'mdan 750 mingdan boshlanadi. Boshlanadi. 100 xildan oshiq bor. Bag'i Assortiment. 140 mingdan tortib 300 minggacha assortimentlarimiz bor Hamma yo'q. Чехол larimiz. Keyin mana заказ ga ham tiktirlar ekan, a? Заказ ga bir kunda bitadi. Любой elektromobildan tortib o'zimiz Chevrolet mashinalargacha bir kunda заказ qilsa, bir Ковшинный kunda qilib. tayyor bo'ladi. Xo'p, tashqaridan lokatsiyamizni aytib o'tib ketaylik. Lokatsiyamiz mana do'kondan chiqib turib, do'kondan chiqamiz. Ha, turaversin. Mana do'kondan shuni chiqib, bu Devodan kelishda chap qo'l, o'ng Devodan kelishda chap qo'lda Marg'ilonda uni Devo tashladi, Devosi bor. Kelganlarda chap qo'lda Avtotuning Ravon, Shag'al bozoridan kelganingizda o'ng qo'lda chiqadi. O'ng tomonda. O'ng tomonda чехол magazin, aksessuar, yog' almashtirish, xullas elektrik hammasi bitta joyda. Kelaverasizlar.